Assalomu alaykum, bizni kuzatayotgan obunachılar. Mana sizlar bilan 2025-yilning so'nggi kuni, ya'ni ertaga 26-yil. Shu bayram, yangi yil shukuhi barcha O'zbekistonda davom etyapti. Bugun aynan bizni Chimyon, Mindoqxonqiz, Kon bozorida ham odamlar gavjum. Chunki bular hamma dasturxon uchun bir chiroyli, yaxshi kayfiyatda kutishni xohlaydi. Yillar to'ldiradi umr daftarim. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Yillar to'ldiradi umr daftarim. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar, biz juda sog'ingan qadrdon diyor. Yangi yil baxtli kunlarning davomi, oppoq olsin kabi yog'ayotgan qor. Istegiz odamlarga Tilaymiz shu hammani bozorda beraversin aka. Rahmat. Topganimiz barakotli bo'lsin, O'zbekistonimiz bundan ham tinch bo'lsin aka. Rahmat. Qatnashchilar ham puli ko'payib ketaversin. Sizlarning ham milliy medialaring bundan ham rivojlanib, bundan ham yuksalaveringlar. Rahmat. Nechta qatiq bo'lasizlar endi? Shuncha gapirgani qatiq ekan. Kim kerak? Assalomu alaykum. Uyqumi qidirib yuribsiz. Sizmisiz? Mana rosa duch kelib qoldingiz-da, mana bu tilaklaringiz. Yaxshi yil bo'lsin, hammani omadini bersin, oilasi, bola chaqasi tinch bo'lsin, sog' salomat bo'lsin, quvonch kelsin, barakot bersin oilasiga. Milliy mediaga omad tilaymiz, omadini bersin. Kuzatarkansiz, demak, podpisчик bo'lgansiz. Rahmat hammasi uchun. Sizga ham yana bir bor omad tilaymiz. Yangi yil muborak bo'lsin. Rahmat. Bu renligi nima uchun bu? Yog'liq qurut faqat nima deydi, fort kremiga solinadigan rangimiz bormi? Ha, o'sha qattiq aralashtirib qo'yildi. Ha, odamlarga yaxshi ketsin. Bolalarni qiziqtirish uchun. Ha, qiziqtirish. Svetofor qilib qilindi. Svetofor qurut yangi chiqdi nomi. Ezgu tilaklarimiz endi yaxshilik bo'laversin shu. Adashmasam bozor zo'r ketyapti. Bozor yaxshi bo'lyapti. Yetardan beri charchadik. Yo'q. Ilohim har doim shunday bo'lsin. Hammamiz tan jonlarimiz sog' bo'lsin. Sog' yuraylik hammamiz. Rahmat. Umrlarimiz uzun, rizqlarimiz ulug' bo'lsin. Mana shuna bozorlarimiz to'kin sochin bo'lsin. Rahmat. Aynan bozorimizda xaladiz, mana go'shtli mahsulotlar juda ham chiroyli ketyapti. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Assalomu alaykum, Xormaylar aka. Bayramlaringiz bilan charchashlar yo'qmi? Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz, sizmisiz? Nima deysiz? O'zbekistondagi yangi yil qutlug' bo'lsin. Hammaga baxt omad olsin. Rahmat. Sog'liklaringiz yaxshimi? Ha, tilaklaringiz 2026 ga. Yangi yilda yangi mahsulotlarni xalqimizga yetishtirib beramiz. Malakalar go'shti, bayramga chiroyli qilib berishga xizmat qilamiz. Rahmat, charchamanglar. Sog' bo'linglar. Bora salachilar bozor zo'r yuryapti yangilar arafasiga. Opa, assalomu alaykum. Bayramlar bilan charchamayapsizmi? Bozor zo'r bo'layotgan shekilli. Xudoga shukr, yangi yilimiz omadli kelsin. Hamma baxtli bo'lsin. Yurtimiz zo'r bo'lib, hech kim kasal bo'lmasin. Kam bo'lmang. Bozorga gap yo'q. Opamizga. Kelavringlar, zo'r bo'lgan. Rahmat. Milliy media tarixni biz bilan yarating.